Men asrini yo'lim pa. Ertaga choyxona. Choyxonaga pul yo'q, umpa. Pul bo'lmasa bora olmaymiz-ku? Yo'q. Uni mashinani ochamizmi? Sen o'tgan safar parrot qilding. Bo'lmasan sen och. Men yo'mi ochaman. Bo'lmasan umpa-lumpa atkribashga yo'lga chiqdi. Ket. Qulaqo egasi kelib qoladi. Hozir. Uyni o'tganim yo'q. Ochildi. O'tib. Lumpa, tezlashdi. Voy pul yo'q. Tez. Salam alaikum. Lumpa qani? Lumpa, egasi kelib qoldi, ichib ulgurmadim. Bu yoq endi. Vay, akamsan, kechirasizmi? Omadsiz, do'sting. O'rtoqcha ikkalamiz rasmga tushamiz-da, keyin bitta rasmni ikkalamiz. Glavni yig'ib qo'yamiz. Davay, davay. Bo'pti-ke. O zo'r chiqib turdi. Yo'q, o'rta men ko'zim yo'lib qopti. Boshqa taom, boshqa taom, boshqa. Bir O'zbekistonda ham bor, internet bir 50G 60G ishlaydi. Yo'q, ha, ye. Qachon? 200-300 yildan keyinda. Sen qayerdan bilasan? Men bilaman-u. Azdan ko'rasam. Da ko'raman. Azdan burchqali fan yarimi bo'lar. Xo'p. Ustalar pulini berishmagan-da, keyin Dubayga borib yarimini qurishgan. Sen qayerdan bilding? Men bilaman-u. To'y bo'ldi, qara o'rta. To'y emas, bitta o'lik olib ketishdi, o'lik. Men bilaman-u. Garajchilarning darvoza bori. Xo'p. 1-2 yildan keyin modadan qoladi-da. Nima? Toshkent daryo degan ochiladi. Qayerdan bilding sen? Men bilaman-u. O, avtobusda nima qilib o'tiribsan? Sarg'ayib ketganingni qara. Zagaronmi? O, qanaqa zagar? Zagar olish tana uchun foydali ekan, o'shanga o'tiribman. Yo'q, sen qayerdan bilasan? Men bilaman-u. Yur, darsga kiramiz. O'rta o'qish yopilgan bo'lmayapti. Kim aytdi? Kurator aytdi. Kurator bilmayapti. Yur, men bilaman.